Endi Aliyev bilan bo'lgan holat, bu futbolda bo'lib turadigan holat. Masalan, man Aliyevni bu holatiga ko'pchilik hozir tanqid qilyapti bu narsani, lekin nima uchun man reaksiya berdim? Birinchi navbatda biz vatan sha'ni uchun o'ynayapmiz. Biz, masalan, o'sha tanqid qilayotganlar ham bilib qo'ysinki, biz o'zbekni, o'sha o'zbek xalqini g'ururi, or nomusi uchun maydonda o'ynayapmiz. Bunaqa holatlarda bunaqa xatolar qilish mumkin emas, chunki biz o'sha Sarsenbayev bilan bo'lgan holatda ularga misol qilib keltirganmiz. O'yindan oldin ham juda ko'p bu ustida ishladik, tushuntirdik futbolchilarga: har qanaqa holatda ham, nima bo'lgan taqdirda ham sizlar emotsiyalarni nazorat qilishlaring kerak, maydonda o'sha kerak emas vaziyatda qizil olmanglar, shunda ham sariq kartochkalarimiz ko'p deb qayta qayta tushuntiryapmiz. Lekin ko'ryapsiz, oddiy vaziyatlarda futbolchilar ularni provokatsiyasini qilyapti. Nima uchun mani o'sha vaziyatda jahlim chiqib ketdi, qizishib ketdimki, bu man tomonimdan, murabbiylar tomonidan 100 marta emas, 1000 martalab aytilgan vaziyat edi. Biz 1000 martalab ogohlantirgandik, 1000 martalab tayinlagandik, lekin shu narsalarni bilib turib, shu narsalarni eshitib turib futbolchi maydonda yana shunaqa holat qilgani uchun bitta man unga kerakli tanbehni berdim deb o'ylayman. Bu uchun saboq bo'ldi.